So'nggi yillarda dehqonchilikda to'plangan tajribani ilmiy asosda uyg'un olib borayotgan shofirgonlik g'allakorlar ham joriy yilda g'alla maydonlaridan barakali hosil ko'tardilar. 2022 yil hosili uchun hududda 351 ta fermer xo'jaligi tomonidan 6154 gektar maydonda boshoqli don parvarishlanib, davlatga shartnoma rejasiga muvofiq 15090 tonna g'alla topshirish maqsad qilingan edi. Dalada agrotexnik tadbirlarning o'z vaqtida va sifatli olib borilishi, g'allani qisqa muddatda o'rib yig'ib olish maqsadida 20 ta o'rim kombayni safarbar qilinib, ularga zarur shart-sharoit yaratilgani, shuningdek ko'chma ustaxona hamda yoqilg'i tarqatish agregatlari jalb qilingani, 72 ta don tashuvchi yuk mashinasi va yetarli ishchi kuchi biriktirilgani, jarayonlarning o'zaro hamjihatlilik va yuqori sur'atlarda tashkil qilingani ana shunday salmoqli natijani ko'rsatishiga zamin yaratdi. Mavsumni yuqori darajada tashkil etgan g'allakorlar o'rimning dastlabki bosqichida 20-iyun sanasi bilan davlatga 16310 tonna sara bug'doy sotib, zimmalaridagi ishni 112%ga ado etdilar. Quvonarlisi, zahmat bilan qilingan mehnatning rag'bati sifatida tuman mirishkor xo'jaliklari, ilg'or fermer jamoalari ixtiyorida qoldirilgan bug'doy xirmoni ham davlatga sotiladigandan kam emas. Tuman dehqonlarining elimiz rizq ro'zi butunligi yo'lda erishgan munosib yutuqlari, mamlakatimiz mustaqilligining 31 yilligi munosabati bilan g'allakorlarni sharaflashga bag'ishlangan tantanali tadbir tashkil qilindi. Unda viloyat hokimi Botir Zaripov boshchiligidagi mutasaddilar, sektor rahbarlari, tuman hokimligi va jamoatchiligi ilg'or fermerlar va ular jamoalarini g'alla o'rim yig'imida jonbozlik ko'rsatgan barcha tarmoq, agroklasterlar, mashina traktor parklari va ulardagi kombayn operatorlardan tortib, ichki ishlar idoralari, Milliy gvardiya, favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlarini samimiy muborakbod etdi. Men birinchi aytadigan so'zim mingdan ming rahmat sizlarga. Mingdan ming rahmat ana xalqimizni nonini yaratdingizlar, donni yaratdingizlar. Bu qanchalik mashaqqat, bu qanchalik mehnat. Hammamiz bilamiz Buxoro sharoitida yerlarimiz shor yerlar, suvimiz sal tanqisroq. Zarar kunandalarımız köp, köl hududlarına köp köylerimiz. Lekin şuna kıramazsan, lafsa halal bana şu davrada ötürken, katlaşmayıpken gallakorlarımız bugün yorul yüz buna halkımız oldu, prezidentimiz oldu, zımmalarına olacak, macburiyatı bacardılar. Bu için yana bir borsuna gelelim. Birinci nabatta, Gallakorlarımız ham yilni boshidan yorug' yuzdan bajarishdi rejani. Gallakorlarımız, olayorsam mana paxtamiz ham men yo'lda ko'rib kelyapman. Kayfiyati yaxshi paxtamizda. Lekin hali qattiq ishlashimiz kerak. Shuning uchun men raqamlarni aytmayman, raqamlarni bilasizlar. 40 mingdan ortiq g'alla yetishtirdik, 40 ming tonnadan ortiq. 65 ayrim joylar 70 sentnerdan ayrim hududda g'alla olishdi. O'nlab, yuzlab fermerlarimiz, g'allakorlarimiz, mexanizatorlarimiz, suvchilarimiz, agronomlarimiz, o'yinki hamma dehqonlarimiz bu katta xirmonga o'zlarini katta hissalarini qo'shgan. Shuning uchun men fursatdan foydalanib, viloyat hokimi sifatida butun shofirkonliklarga, g'allakorlarga, gillakorlarga kattadan katta rahmatlar aytaman. Paxtakorlarimizni ham ishlariga omad. Men 100% ishonaman. Shofirkonlik paxtakorlar ham viloyatimizda birinchilardan bo'lib paxta rejalarini bajarishadi. Dalada fidokorona mehnati bilan yuqori e'tirofga sazovor bo'lgan fermerlar va ularga yaqindan ko'maklashganlar 40 dan ortiq peshqadam ilg'orga alohida minnatdorchilik ifodasi sifatida zamonaviy muzlatgich, televizor va boshqa mukofotlar topshirildi. Ular orasida kombayn operatorlari va ularga ko'maklashgan yuk tashuvchilar, adriat rahbarlari ham bor. Vardonzey hududidan O'zbekiston qahramoni, dongdor g'allakor Azim Latipov boshchiligidagi Azim shofirkon yulduzi hamda tajribali dehqonlar Shuhrat Ismatov rahbarligidagi Islomobod, Joyrabod hududidan Avaz Murodov boshchiligidagi Avaz Pirmatovich fermer xo'jaliklari bu yil hududda yuqori hosildorlikka erishgan omilkorlar sifatida e'tirof etildilar. Qilgan mehnatlarimizni yaxshi taqdirladilar. Rahmat, elimiz uchun xizmat qilganimizdan xursandmiz.
qayd etish joizki, joriy mavsumda tuman g'allakorlari tomonidan bunyod qilingan sara bug'doy xirmoni 40205 tonnaga yetkazilgan bo'lsa, bunda gektarlar o'rtacha hosildorligi 65 sentnerni tashkil etmoqda. Hududda ishlab chiqarish va futures shartnomalari asosida yalpi xirmon salmog'i 19702 tonnaga yetkazilgani dehqon mirishkorlarining katta yutug'i albatta. Bu sa'y harakatlar samarasi o'laroq birgina g'allachilik tarmog'ida bu yilga erishilgan daromad jo'g'i 142 milliard 800 million so'mdan kam emas. Tuman fermer xo'jaliklarida davlatga sotilgandan tashqari o'z ixtiyorida omborlarda qoldirilgan hosil hisobidan ko'rilayotgan daromad salmog'i ham 78 milliard so'mni tashkil qilayotgani xo'jaliklar va ulardagi jamoa moddiy manfaatdorligi dalolatidir. Ota kasb aslida mana fermerchilik 10 yildan beri o'zim shug'ullanaman. Vardonda o'zidagi dehqonchilik qilamiz. 80 gektar g'alla ekamiz. Shundan 253 tonna davlatga topshirdik. O'zimizga 200 tonna xirmon qoldi. Tantana kuy qo'shiqqa ulandi. Ilg'orlar mehnati va jonbozligi e'tiborsiz qolmadi. Fayzli davrida mirishkor dehqon g'allakorlar bir piyola choy ustida suhbatni davom ettirdilar. Mana shu bir qon tumanda 4-8 kombayn bilan don o'rdik. Mavsum davomida 1300 tonnadan ortiq o'sha klass kombayn bilan don o'rdik. 450 gektardan maydon ziyod maydonni o'rdik. Umumiy olganda bu yilgi hosilning ko'pi baland. O'zimizni mana shu dehqonchilik qilayotgan maydonlarimizdan 60 sentnerdan ortiq hosil oldik. Xalqimizga dasturxonda tutdik. Albatta bu yilgi hosilning ko'pi balandligidan dalolat bo'lsa kerak. Shofirxon tuman Shavkat Beruniy xo'jaligini 2002 yildan beri boshqarib kelyapman. Har yili paxta, g'alladan juda yuqori hosil olib kelyapmiz. 80 sentnerdan ortiqroq g'alla oldik. Davlatga topshirgan g'allamiz 136 tonna davlat shartnomasi bo'lsa, qo'shimcha ravishda yana 42 tonna topshirdik. O'zimizda va ishchilarimizda yana 150 tonnadan ortiqroq g'alla qoldi. Dehqonchilikning ketidan hozirgi davrdagi eng yangi texnikalarni olyapmiz. Mana shu yilning o'ziga 1 milliarddan ortiq yangi texnikalarni fermer xo'jaligimizga joriy etdik. Bugun Shofirkonda juda katta bayram. Butun g'allakorlar yig'ilib, o'zlarini hosil xirmonlarini, hosil yakunlarini bayram qilyapti. Bu yilgi yilda juda katta mehnat bilan, juda katta bir haligi g'ayrat bilan g'allakorlarimiz mo'l hosil yetishtirdilar. Misli ko'rilmagan darajada hosil yetishtirildi. Mana bugun o'shani yakunini nishonlayapmiz, bayram qilyapmiz. Haqiqatan ham hozirgi vaqtda fermerlarimiz, g'allakorlarimiz gektardan 70-80 sentnerdan hosil olayaptilar. Tumanimiz, viloyatimiz g'alla tayyorlash bilanini respublikada birinchi o'rinlarda bajaryapti. Men keksa dehqonlar nomidan fermerlarimizni, g'allakorlarimizni, tumanimizni mehnatkashlarini bugungi hosil bayrami bilan chin dildan qutlayman. Ularga ishlariga omad tilayman. Kelgusida vatanimizni ravnaqi uchun, xalqimizni farovonligi uchun yanada bundanda ziyorat g'alabaga erishlarini tilayman. Sog' salomat bo'lsinlar. Tumanda bo'lishi barobarida viloyat hokimi Botir Zaripov hudud infratuzilmasi bilan bog'liq chora-tadbirlarni izchil davom ettirish, jumladan Buxoro muhandislik texnologiya instituti huzuridagi Shofirkon qishloq xo'jaligi mahsulotlari texnologiyasi texnikumi faoliyatini talab darajasida tashkil etish, sobiq qishloq xo'jaligi kasblar kolleji binosida barpo etilgan mazkur muassasada barcha shart-sharoitni yaxshilashga doir mas'ul mutasaddilarga o'z tavsiya va topshiriqlarini berdi.